Hamaga assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli do'stlar. Bugungi videorolikimiz, mana ko'rib turganingizdek, videorolikimizni obloshkasidan bilganingizdek, uylarimizning tashqi fasadlarini travertent qilish to'g'risida bo'ladi. Hozir mana shu bugungi kunda travertinlarimizning kvadrat metrlari, usta pullari qanchadan bo'lyapti, shular haqida bugungi videorolikimizda batafsil sizlarga ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Sizlarga ushbu videorolikimiz yoqsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalga mehmonlar bo'lsa, mana shu pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib, hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni mana shu yuklab yotgan yangidan yangi foydali videoroliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishingiz mumkin. Va mana shu joyda qilgan ustakamizni ishlari sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol usta bilan bog'lanib, mana xizmatlardan foydalanishlaringiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videoroliklarimizni boshlaymiz. Mana qadrli yurtdoshlar, videoroligimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib mana shu uyimizni mana sizlarga umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu tashqari tarafga qilingan mana travertina juda ham chiroyli chiqqan mana. E'tibor beradigan bo'lsangiz, mana shu uyimizga juda ham mos tushgan. Mana shu ustakalarimiz o'zlari mana tanlashgan, uy egalari ham kelishilgan holda mana shu fasonni tanlashgan, mana uyimizga juda ham chiroyli va bejirim bo'lgan mana. Bu travertinlarimiz hozir mana shu holatiga kelganiga qadar qancha rasxod ketgani va usta pullari qanchadan bo'lyapti, mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerga ajoyib tarzda fasonlar, shakllar berilgan ekan. Buni ham har xil fasonlari, shakllari bor. Videoni so'ngida mana shu ustakamiz qilib ketayotgan ishlardan shu kataloglarni qo'yib ketamiz. Bemalol o'tib mana ko'rishlaring mumkin mana shu ustakamiz qilayotgan ishlarini barcha ishlarni shu videorolik so'ngida kataloglarni qo'yib boramiz. Endi mana shu travertinimizni mana shu hozir birinchi ustaka bu qumshuvoq ustidan bo'lyapti mana shu travertinlarimiz. Qumshuvoq ustidan tushyapti. Qumshuvoq ustidan bo'layotgan travertinlarimiz. Qumshuvoq ustidan birinchi kafelni kli berganmiz 2 sloy. Aha. 2 sloy kafelni kli ustidan keyin grondopkasini berib, orqasidan 1 sloy travertin berganmiz. Shu fon chiqarganmiz. Keyin shakl chiqarib turib, buni boshqacha shakllari ham bor, bir ajoyib tarzda bir har xil fasonlari bor. Fasonlari bor, kataloglari bor. Kataloglari ham bor, a? Uyegalarini xohishiga qarab menga mana shu fason chiqarib ber desa, aytgan fasonlarni chiqarib beramiz, yoki bo'lmasam uyni holatiga qarab turib o'zingiz uyni holatiga tushadigan fason bo'lsa, uni ham o'zimiz chiqarib beraveramiz. O'zlaring chiqarib beraverasizlar. Uyni holatiga anaqasiga tushadigan travertinlarni ko'rsatasizlar, uy egalariga yoqsa o'sha travertinni qilib beriladi. Endi hozirgi kunda mana shu travertinlarimizni kvadratini nechta puldan qilyapsizlar endi mana shuni? Hozir mana shu holatini kvadrat metrini 30 mingdan qilganmiz. Kvadratini 30 ming so'mdan qilgansizlar. Mana shakli ham shuni ichidami? Yo, bu shakliga alohidami? Yo'q, bu hamma mana shu turishi kvadrat metr. U fasoni, u mana shu g'ishlari, hamma fason mana shu turishiga 30 mingdan kvadrat metriga usta puli 30 mingdan ishlagan. 30 ming so'mdan ishlangan-a, u hammasi bo'lib mana ko'rganingizdek juda ham chiroyli chiqqan. Mana tepa qismlariga bort turib qilingan, mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, o'rtalariga mana fasonlar berilgan. Mana derazalar qirg'og'iga ham shakllar berilgan ekan, mana juda ham chiroyli chiqqan. Endi usta aka, mana shu travertinlarimizni yana bitta savol, mana shu nima desak bo'ladi, mana shu travertini usta pullari hamma yog'i o'zlaringdan bo'ladigan bo'lsa, kvadratiga qanchadan tushadi? Mana shu uy egasi shu kvadratiga shuncha pul beradi, hamma anaqalarini o'zlaringiz olib kelasizlar, mana travertini, mana shu skuchlari bo'ladi, buni o'zimiz materiali o'zlaringda bo'ladi. Shu fasonni misol kutib olishadi, bo'ldi. Materiali, usta puli hammasi misol o'zimizdan bo'ladigan bo'lsa, kvadrat metriga o'sha 60 mingdan 6 dollar shunaqadan to'g'ri keladi. Material o'zimizdan. Dollarga hisoblaydigan bo'lsak, 6 dollardan. So'mga bo'ladigan bo'lsa, 60 ming so'm. 60 ming, 65 ming atrofida bo'ladi. Mana shu fasonda bo'ladigan bo'lsa, murakkab fasonlar bo'ladigan bo'lsa, narxi ko'tarilishi mumkin usta puli. Lekin o'sha material narxlari shu bir xil narxda bo'ladi. Mana shu fasonda qildirmoqchi bo'lsangiz, 65 ming so'mdan to'lasangiz, hech qanday
bozorga borib, anaqa qilish, ortiqcha yugur-yugur bo'lmaydi. Mana usta o'zlari mana hamma yoqda olib keladi, mana shu fasonda qilib berib chiqib ketadi mana. Har xil fasonlari bor. Endi mana shu uyimizni, mana shu tashqi fasadini o'zi necha kvadrat chiqdi mana shu joydagi? Mana shu yerdagi ag'ib-ag'ib bo'lib turib 65 kvadrat chiqdi. 65 kvadratga, xo'p, 1 million 300 minglik material ketyapti. Qumshovog'ida ustidan grondovkasi bormi, kafelni kleyi bormi, skuvchidan tortib, tramvertini yo'q, patologlari, kreskalarigacha 1 million 300 ming rasxob ketyapti. Aha. Usta puli kvadratiga 30 mingdan 2 million pul bo'lyapti. 3 million 300 ming pul ketyapti mash holatida. Sokildan tepasi, tramvertin bo'lgan joyi i patologlari. Patolog bilan mana shu devorning o'ziga 3 million 300 ming so'm ketyapti. Bu yerda usta pullari, materiallar hammasi bo'lib, a? Mhm, yaxshi. Hozir bunga ham lak berilgan, a? Lak berilgan, 2 sloy lak berilgan. Ana 2 sloy lak berilgan ekan, bu endi chidamliligi qanday bo'lyapti endi usta aka? Chidamliligi endi o'sha firmalar bizga ishlab chiqarishyapti, tramvertin firmalari. Aha. Har xil endi tramvertimda ham holati, kastifikatsiya yaxshilari bor, endi o'ziga yarasha bundayrog'i bor. 20 yil, 15 yil, 10 yil garantiyasini ham berishyapti. Endi u narsani biz garantiya bermaymiz, o'sha chiqarib turgan firmalar shunaqa deb garantiya berishyapti. Aha. Endi uni orqasidagi mahsuloti qanaqa, bir qumshovoq bo'lsa ham, ko'chmaydigan qumshovoq bo'lsa, yaxshi bo'lsa, mustahkam bo'lsa, tramvertimda o'zi tushib ko'chib ketmaydi. Qumshovoq yaxshi bo'lsa? Qumshovoq yaxshi bo'lsa. Qumshovoq tushadigan bo'lsa, tramvertim bilan birga yo'q tushib ketadi. Tramvertimda o'zi ajralib ko'chib tushmaydi. Tushmaydi-a? Buni hozir moysha bu ham-a? Yo'q, moysha. Hozir kun salqin tushib turibdi hozir buyerga. Bu yerga salqin tushib turibdi. Tushgan payt, masalan, mana shu 2 sloy lakimizni narsasi yaltiraydi. Blistigi bor, o'ziga yarasha yaltirab turadi. Yaltirab turadi. Keyin moyshiga ham o'sha bemalol yusab olaveradi. Haligi 3D formatlardagini ham qilib beraverasiz haligi. Kataloglari bor. Endi internetdan ko'rib, menga shu fason yoqdi, shuni chiqarib ber deysa, uydagasini xohishiga qarab ham aytgan fason chiqarib beraveradi. Boshqa joyda birorta yo qo'shnisinikidami yo internetdami ko'rgan, birorta yoqtirgan, o'sha o'zingiz yoqtirgan fasondagi travetini ko'rgan bo'lsangiz, xuddi mana shundan qilib ber desangiz, mana shu akamiz xuddi o'sha fasondagini ham chiqarib berishar ekan. Endi mana sizga hozir O'zbekiston bo'ylab zakaz bo'lsa, mana Vohadan yoki Toshkentdan va O'zbekiston bo'ylab qayerdan bo'lsa ham aloqaga chiqsa, qaydan chiqsa ham bari borib qilib beraverasiz. O'zbekiston bo'ylab mana usta akamiz mana borib qilamiz. Qilib berishar ekan mana qo'li gul usta akalarimizdan va mana shu videoni so'ngida mana shu usta akamizni qilgan ishlaridan shu rasmlari bor, shu videoni so'ngida o'sha kataloglarni qo'yib ketamiz. O'tib mana ko'rishlaring mumkin. Agarda sizlarga usta akamizni ishlari ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol mana usta bilan bog'lanib xizmatlaridan foydalanishlaring mumkin. Mana bu fasoni ham, mana shu shakli ham juda ham chiroyli chiqqan. Bu mana shu darvozaxonaning yonidagi mana shu tarafga shakl berilgan. E mana bu tomonlari o'sha tepalari g'ish bo'lyapti-da, o'rtalari palasa bo'lyapti. Hozir mana shu travertinlarimizni kvadratini, mana eng arzoni qancha bo'lyapti endi mana shu? Eng arzoni usta puli 15 mingdan tortib o'sha abishni deydi, oddiy bitta liniya. Falasala. Mana bu falasa bo'lsa, shu falasani o'zidan bo'lsa 15 mingdan 20 minggacha usta pul haqqi mehnatda shunaqaga to'g'ri keladi. Falasala bo'ladigan bo'lsa, eng qimmati qancha bo'lyapti endi bu? Eng qimmati endi mana shu chiqargan mana shunaqa fasonlarimizga qarab. Aha. 45 ming, 50 minggacha boradi. Usta pulini o'zi qilmizlayapti. Fasonlari bor, shunaqa 40 ming, 50 ming so'mlik mana shu fasonlar ham bor. Videoni so'ngida boradi rasmlar, ular ham bor, qo'yib ketamiz albatta videoni so'ngida, ularni ham ko'rib olishlaring mumkin mana. Endi mana shu usta aka, mana shu travertinlarimizni bitta paqiri necha kvadratga yetadi mana shu?
Bir paqira endi buni o'zimizda tortishimizga qarab, hozir yuqa tortadigan ekonomikning taraflari ham bor. Qalin tortadigan joylari ham keladi, misol. U ham uyda egasini olishiga qarab so'raladi. Endi bir paqir qaramaytanamiz 25 kilosi bor, o'sha 8 kvadrat, средний, o'rtacha 9 kvadrat o'sha yetadi bir paqir 25 kilosi. U ham o'rtacha travetan, ha. O'ta qimmati ham bor. O'ta arzonlari ham bor, holatiga qarab qimmatlari ham bor, kachifasi yaxshilari bor. Endi hozir biz ishlatib turgan tramvaylar, srednisi oparaganda mashinaga 90 minglik tramvaylarni olib ishlatdi. Bitta paqira 90 ming, ha? 90 ming. Aha. Endi ag'a ketaveradi, 300 minggacha bor, 150 minggacha bor. Birmana nimasiga qarab. Aha. Yaxshi, endi mana lakichi, laklarichi buni, skochlari, laklari endi o'sha tramvaydan olinadigan firmadan olinadi. Tramvaydan ham litri 20 ming, 25 ming atrofida. Lak, lak. Lak, ha? Mashinaga hisob qo'yadigan bo'lsak, hop 8 litr lak ketdi mashinaga. 2 slo bo'lsa 8 litr lak. 2 slo, ha? 2 slo. 65 kvadratga 8 litr lak oldim. Tramvaydan ishlab chiqaradigan joydagilar misol ko'p aytishadi, shunaqa 70ga 30 qilib suv qo'shib narsa qilasan, surtiysan deb tavsiya qilishadi, lekin men o'zimni narsamni qilib ishlataman. 50 50lik yoki bo'lmasa 40 60 lak ko'proq qo'shib turib ishlataman. Bilishdi ko'p yaltirash uchun. Mo'shiliga chidamliligi uchun jinday ishlab ishlataman. Buni hozir chang yo dog' bo'lib qoladigan bo'lsa, bemalol suv bilan suv sachib yuvsa ham bo'laveradi. Suv sep yuvib, bemalol tozalasa bo'laveradi. Tramvaydan ko'chadigan holatda emas. Tushib ketmaydi. Kunga, quyoshga chidamli, sovuqqa chidamli. Chidamli. Yaxshi. Mana qadrli yurtdoshlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha mana ma'lumotlarni bera oldik degan umiddamiz. Sizlarga mana shu ustakamizning xizmatlari ma'qul kelgan bo'lsa, ustoz bilan bog'lanib xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin. Hozir video so'ngida mana shu kataloglarni qo'yib ko'rsatib o'tamiz. Bemalol mana tomosha qilishlaringiz mumkin. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr, sog', omon bo'linglar.